Ha, bak bunlar tabi hamasa. Yani gaz balonlar koyulmak ama hala. Hala gazlar ama koyulmak. Pravik 6800. Mane yani kaptiva sorgan obunachilarimiz 2009 yılda ishlab chiqarilgan. Kaptiva avtomashinasi. Vot, vot. Qolik stol hamasi bor. Mana keyin barlarigacha bor. Avtomat karobka. Boshda qancha so'm bersa? Yarimidan oshig'ini-da. Yarimidan oshig'ini bersa, variantiga kelishsa bo'ladi avtomashinani. Mana yana Captiva sorgan obunachilarimizga 2011 yılda ishlab chiqarilgan. Ha, Pioneer mikrofon qo'yilgan avtomashinaga. Boshdan qanchasini bersa? Boshdan 5000 dollar bersangiz, qolganini variantiga ham qarz qilishingiz mumkin. Mana Captiva sorgan obunachilarimizga 2013 yılda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Asl joyida turibdi. Mana keyin. Mana Malibu sorgan obunachilarimizga 2013 yılda ishlab chiqarilgan Malibu avtomashinasi. Mana Lada Vesta Cross so'ragan obunachilarimizga mana SV Cross a Lada SV Cross avtomashinasi. Motorlar 1.8 mi? 1.8 motor avtomashinada mana. Ha, bak buni atlar hammasi. Yani gaz balonlar qo'yilmagan mana hali. Hali gazlar umuman qo'yilmagan. Pravek 6800. Hop, balonlarimiz ham ha, zavodski baloni, zavodski rodnoy balonlari avtomashinada. Salonni ko'ramiz. 2019 yil oxirsa. Ammo yana chirib turamiz. Xo'p, rollarda mana keyin sistemalar bor. Xo'p, avtomat karobka variantidan mana key audio sistemani ko'rib turibsizlar tepada. Yo'q, lyuk yo'q ekan, barlar hamma narsasi bor. Mayli, yo'q, ko'rsating mayli. Aytib o'tdik-ku. Xo'p, mana key tablo ko'rib turibsizlar. Mana shumkasi, zavodski shumkasi bor bularda. Xo'p, mana orqa eshik avshkalari, orqalarga pardalar taqilgan, poliklar ham bor, chiqoli yo'qgan faqat. Hammasi. Mana tarafdan ko'rinishi, orqasini bir ochamizmi? Mana orqasi. Bu olaylik, buni olaylik. Mana orqa tomonlari hammasi ko'rinishlari. Mana zapas balonlari. Zapaslar umuman tushmagan avtomashinadan. Narx qancha bo'layapti? 175 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham xarid qilsa bo'ladimi? Naqdga faqat. Ha, faqat naqdga kelsa bo'ladi avtomashinadan, varianti yo'q. Nomerlaringizni bering. Turmagan, turgan, yurmagan. Yo'q, yopmay turing. Nomeri ko'rinib qolmasin. Nimani? Nomerlaringizni bering. 97lik 97 kodi bilan 810 0781. 07 mana yana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2009 yılda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Mana 2 litr motor avtomashinada. Akkumulyatorlar yangi. Gaz balon, bundanlarda gaz balon bor ekan. Qanday gaz balon? Metan qo'yilgan, adashmasam metan. Avtomashinada hozir qo'yinchalarni ko'rsatib o'tamiz. Balonlarimiz mana pastki yangi holatda turibdi. Salonimizni ko'radigan bo'lsak, salonimiz, eshik avshkalari mana keyin hammasi. Avtomat, xo'p, polik, chiqol hammasi bor. Mana keyin barlarigacha bor. Avtomat karobka. Yana nima bu yerda o'zgartirishlardan? Ha, probegini so'ramamiz, hozir egasini so'rab bilamiz. Tepada lyuklarimiz ham bor. Ichot holatda turibdi avtomashina. Orqa eshik avshkalari, orqada hammaga poliklarimiz bor, chiqollarimiz bor. Mana orqasini ochib ko'radigan bo'lsak, mana aka, sidenlari hammasi turibdi joyida. Hop, qani ko'raylikchi, ha, mana propan gaz balonlari o'rnatilgan ekan avtomashinaga. 7000 talik avtomashina. Aka, kraskasi tozami? Yo, bo'ldi, bo'ldi, boraman, boraman. Mana o'sha. Ha, toza, toza. Kraskasi toza avtomat. Narx qancha bo'ladi? 120 million. 120 million narx bo'yicha. Varianti ham bormi, deyapmi? Kelishadi. Boshdan qanchasini bersa? Yarimidan oshig'ini-da. Yarimidan oshig'ini bersa, variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Nechchi deyapsiz aka? Nomerlari aytib yorasizmi? Telefon nomeri. Sohiba ko'payib ketishmadi. Telefon.
Bana bu kişi. 97'lik 535 79 02. Mana yana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Ekotek mana ekan, o'zining motorlari. Hop, metanal ustanovka qilingan avtomashinaga mana. Hammasi Renault'da o'zining motorlari. Hop, mana balonlarimiz, yangi balonlar taqilgan avtomashinaga. Bitta baloni pachka. Kraskasi yo'q. Bir tomchi kraskasi yo'q, ha? Bir tomchi kraskasi yo'q. 4 tomon. 4. Probeg qancha bo'lgan? 2 tor motor. Folik chol. 150 000 km masofani bosib o'tgan. Ha, Pioneer magnetofon qo'yilgan avtomashinaga. Tepada lyuklarimiz ham bor. Hop, yana nima? Sumkasi yo'q. Orqa salon mana. 7 mestalik. Qasini ro'chang. Metallari bor. Aha. Mana ke metallari avtomashinani. 3 km yuradi. Bir zaparakadan 3 km yuradi. Yopib qo'ydik. Narx qancha bo'lyapti? 150 000. 150 000 narx qo'yishyapti. Variantiga ham har qilsa bo'ladimi? Boshdan qanchasini bersa? 5000. Boshdan 5000 dollar bersangiz, qolganini variantiga ham har qilishingiz mumkin. Nomerlaringizni yozib qo'ying. 91. 91 kodi bilan. 380. 500. 580. 9720. 9720. Mana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Mana motorlarimiz propan gaz balonlari o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Bu tarafidan ko'rinishlari balonlarimiz. Yangi balonlar qo'yilgan. Sekin-sekin ko'ramiz. Salon eshik avshifkalari mana. Xo'p, poligimiz ham bor, xolimiz ham bor. Ha, baram o'zini barlari mana. Avtomat korobka, avtomashinamiz. Xo'p, yana nima o'zgartirish bor? Tepalarda mana lyuklarimiz ham bor. Probeg qancha bo'lgan bunda? Xo'p, probeg. Qayers. Qo'ycham yo'q o'zi. Probeg qancha bo'lgan aka bunda? Aka, bunda probeg qancha bo'lgan? Ye, 77 000 km masofani bosib o'tgan avtomashinamiz. Orqada ham mana folik chiqqanlarimiz bor, 7000 talik mana orqada. Propani bormi buni aka? Propani bor, 5-pakali. Aha, 5-pakalini. Propani bor avtomashinani. Xo'p, mana hamma narsasi, mana sidenlari ham hammasi joyida turibdi. Xo'p, mana keyin propani. Yaponlar o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, qani akamiz. Buni narx qancha bo'lyapti? Narx qancha bo'ladi buni? 16.5. Ha, 16.5 ming dollar narx qo'yishadi. Aha, 4-chi pasi qilingan. 4-chi pasi qilingan avtomashina. Kelishtirib berishadi avtomashina. Variantiga yo'q edimi? Yo'q, varianti yo'q. Variantiga yo'q. Nömerlər, nömerlərinizi aytdıq. 94-lük. 94 kodu ilə. 463. 463. 379. Mana Malibu soragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Malibu avtomashinasi. Xo'p, 4-chi pakani ham metani bilan avtomashina. Motorlari hammasi. Ko'rib turibsiz. Ha, balonlarimiz yangi balonlar taqilgan avtomashinaga. Salonni bir ko'rib o'tamiz mana. Salon eshik avshifkalari mana. Xo'p, polik chol hamma narsalari bor, mana keyin o'zini barlari hammasi probeg. Xo'p, qancha bo'lgan ekan probegida? Hozir egasini so'rab bilamiz. Tepada lyuklarimizgacha bor mana hammasi. Shuncha sistemalar. 140 000. Probeg qancha bo'lgandagi? Probeg 104. 104 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Mana orqa eshik avshifkalari hammasi chatki holatda turibdi. 91.5 bo'ladi. Qasini mana ochib ko'rsak. 4-chi pakani metani ham bor. Topdi o'tgan zafar. Qushi 95 ga topdi. Metan qo'yilgan. Ha, mana zapas balonlagicha hammasi. Tushmagan umuman. Zapas kalar. Narxi nechi pul bo'lyapti aka? Narxi 140 000. 140 million narx qo'yishadi. Varianti ham bormi yo'qmi? Yo'q, qayerga ketdi? Variantiga ham kelishsa bo'ladimi yo'qmi aka? Yo'q, variantiga yo'q.
variantiga yo'q. Faqatgina narxga kelsa bo'ladi avtomashinani. Xo'p,